Man mexanika haydayapman. Tayyormisan? Yo'q, to'xta, oynani ochib olay. O, billa, Senur bittada zavod qilib qo'yapti mashinani. Uni ber. Сцепление ni bos. Og'ir. Iye, bu nechta aylanadi? Gazim Ручной savoding chalashab ko'rsam. Mana birga kirdi. Endi gazni ber. O, o, ketdi. Man mexanika haydayapman. O, 40 da ketyapti Senur, o, millat. Ziyomatni sen maniki. Faqat eson omon yetib olaylik, Senur, ehtiyot bo'l. To'xta, mexanika haydash boshqa mazza ekan, a? Kayfi bormi? Вообще. Sekin o'ngga поворот ni yoq. Mana shu chetroqga qo'yasan mashinani. Nog'amiga bos tormozni, qattiq bosib yuborma. Ey, o'lsin Senur. Haydab qo'ydi-yu mexanikani. Всё, так. Degan сцепление ni oxirigacha bosamiz. Ручной tushir, tormozni bosib tur, ручной tushir. Tormozni bosdik, ручной tushiramiz. Birga uramiz, sekin gaz berasan. Gaz beramiz. Да, ketdi. Oppa! Sekin сцепление ni bos, tormoz bos. Bosding. Endi ручной tort. Birinchi холостой ga qo'shish. Oh, chiqarib oldim. Hop, o'chirib qo'yardim. Tortadi. Keyin ремень ni yechadi, bu yoqqa Yo'q, o'tadi. u yoqdan birinchi sekin oladida, Aha. qoladida, keyin o'zi haydaydi, iltimos oladi. Lekin adrenalin ekan mexanika. Maza qildingmi? Qiz bola mexanika haydaydiganlar, просто sizlar респект, sizlar красотка sizlar, sizlar sizlar. Bugungi darsimiz bo'yicha senga 5 baho. Sanga dars beraman, xohlasang. 5 baho Ay, senga. Qo'zg'alib beraymi?